sedana arabchada shunis forschada siyohdona ruschada chernushka lotinchada nigella sativa deb ataladi sedana o'limdan boshqa barcha xastaliklarga shifo ekanligi haqida payg'ambarimiz muhammad alayhissalom tomonidan hadisi sharifda rivoyat qilingan sharq xalqlari sedanadan oqilona foydalanib kelishgan u ko'pincha kuyadori sifatida ham qo'llanilgan sedana o'zbek pazandachiligida ham qo'llaniladi uni non ustiga sepiladi non somsa va boshqa pishiriqlarga sepiladi bundan tashqari sedana ziravor sifatida ham ishlatiladi bodring karam tarvuzlarni tuzlashda undan foydalanish mumkin tabobatda sedananing urug'i va yog'idan foydalaniladi tarkibida tana uchun kerakli moddalar mujassam urug'i tarkibida o'ttiz foiz o'ttiz sakkiz foiz gidrokarbonat o'ttiz besh foiz turli yog'lar yigirma yog bir foiz albumin turli oqsillar bor qolgan olti foiz esa yuzdan ortiq foydali moddalar mavjud inson tanasi yog' ishlab chiqarolmagani uchun uni tashqaridan olishga majbur bir gramm sedana insonga zarur kunlik yog' ehtiyojini qondira oladi shifokorlar sedanani iste'mol qilish yo'lining eng unumlisi uni ezib yeyish ekanligini ta'kidlashadi sedana immunitet tizimini mustahkamlab rak oytis kabi kasalliklarga qarshi tavsiya etiladi qon bosimi isitmani tushirishi va tabiiy antibiotik kabi ta'sirli kuch ta'sir kuchlariga ega sedana asab tizimi kasalliklari ichki yaralar gijja ayollardagi og'riqli va normal hays sikli rak kasalliklari nafas olish yo'llari kasalliklari ko'ngil aynishi va qayt qilish buyrak va jigar kasalliklari bosh va tish og'rig'i shamollash ko'z xastaliklari yurak oshqozon kasalliklariga davo sifatida qo'llaniladi organizmni mustahkamlash uchun ovqatdan so'ng bir choy qoshiq qora sedana yeyish tavsiya etiladi sedana yog'i ona sutini ham ko'paytiradi qora sedana yog'i soch o'sishini yaxshilaydi va sochlarning erta oqarishini oldini oladi mikrob virus va turli zamburug'li viruslarga qarshi nobud qiluvchi ta'sirga ega qondagi shakar miqdorini tushiradi hazmni qulaylashtiradi vujudni zaharlardan tozalaydi yaralarni tuzalishiga va hujayralarni yangilanishiga yordam beradi allergik kasalliklargay foydal... foydali immunitet tozimini kuchaytiradi gormonal tizim va ruh holini sog'lomlashtiradi bolalarda asab va teri kasalliklari astma va allergiyada tavsiya etiladi kasalliklarni oldini olish maqsadida ertalab va kechqurun och qoringa ovqat yeyishdan o'n besh yigirma daqiqa oldin bir choy qoshiq yangi yanchilgan sedana yeyish kerak olti oy mobaynida iste'mol qilish tavsiya etiladi qon bosimi baland bemorlar uchun nahorda va kechqurun och qoringa ovqatdan o'n besh yigirma daqiqa avval bir choy qoshig'iga sedana va qovurilmagan kunjut bilan birgalikda yanchilib yeyiladi muolaja olti oy davom etishi kerak katta yoshli kishilarga kuniga bir choy qoshiqidan kuniga ikki mahal ertalab va kechqurun ovqatlanishdan so'ng har qanday iliq ichimlik bilan iste'mol qilish tavsiya etiladi bolalarga esa yarim choy qoshiqdan kuniga ikki mahal ovqatlanishdan so'ng har qanday iliq ichimlik bilan ichish tavsiya etiladi davolanish uchun sedanani o'zini iste'mol qilish kerakmi yoki uni yog' afzalroqmi degan savol tug'ilishi mumkin sedana yog'i hozirgi vaqtda ikki xil sedanadan olinadi saudiya va efiopiya sedanasi sedananing har ikkala turi birdek foydali sedana yog'ining haqiqiy va tozasini tanlash zarur ba'zi noinsof sotuvchilar qulay va nopok daromad ketidan quvib qora sedana yog'ini arzon paxta yog'i yoki pista yog'ini qo'shib sotish hollari uchrab turadi shuning uchun uni sotib olishga ishonchli sotuvchidan olishga qo'lbola tarzda emas fabrikada tayyorlanganiga upakovkasiga va eng muhimi sovuq holda siqib olinganligiga e'tibor berish zarur faqat shunday holatdagina sedana yog'i foydali xususiyatlarini saqlab qolganiga ishonch hosil qilish mumkin homilador ayollarga va a'zolari transplantatsiya qilingan kishilarga qora sedana va sedana yog'i iste'mol qilish man qilinadi uni iste'mol qilinganda organizm immunitetni ko'tariladi bu esa jarrohlik yo'li bilan qo'yilgan o'zga a'zolarning begonalashuviga olib kelishi mumkin qora sedana va uning yog'ini mutaxassisning maslahatisiz iste'mol qilish yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin har qanday sedana ham haqiqiy emas sedananing zaharli navlari ham o'sadi unutmang har qanday tavsiyani bajarishdan avval albatta mutaxassis shifokoringiz bilan maslahatlashing e'tiboringiz uchun rahmat